Murodjon aka, O'zbekistonda yagona ekzemplardagi Hyundai Porter muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kunlarga ishlating. Buyurib nasib qilsin. Akalar, To'raqo'rg'on trenda. Kechagina Shohidon xolodilnik bo'lishgan Mirzohid. Bular mana To'raqo'rg'on shahrida turasizlar. Shahrida turishadi. Mana 2024 zavodskiy propan turbinali O'zbekistonda yagona ro'yxatdan o'tgan. Bundan yo'q O'zbekistonda. Eng fuli. Bundan fuli yo'q. Start stop, klimat kontrol, katta monitor, kruiz kontrol, mana ichlari paket. Yangi. Kamiga bular hozir chaqtirishdi, ten shtorka o'rnattirishyapti. Kamiga poliga mana kauchuk soldirishyapti hozir mana kesilgan holatda. Ishlar avjida. Otangizga ming rahmat. Aka qarang, buni nima maqsadda oldingiz? Nima biznes sizlarniki o'zi? Bizniki meva-da. Qo'l meva biznes. Eksport bilan shug'ullanasizlar-da? Ha. Rossiyaga eksport. Rossiyaga eksport. Azizlar, mana nima uchun olinadi bunaqa mashina deganlar? Bunda ishchilarni solib 1,5-2 tonna yukni uraga olib borasizlar. Uraga yuklaymiz, xolodilnikka olib boramiz. Sherigingiz o'zi aytdilar, aka, ana sinfdoshlar bilan ham ulfatma, dam olarkasini yo'q yo'qqa. Sinfdoshlar bilan toqqa ham bemalol chiqib ketaveramiz. O'shanga oldinglar-da buni. Shashlik qo'lay ham sug'oradi, ko'rpa tushak ham sug'oradi, hamma narsa sug'oradi orqasiga. Два в одном. Oilaviga ham zo'r. Oilaviga ham. Zavodskiy propan o'yini. Malibu Premier bilan qo'shishi mumkin. Mягкий lotka. Narxi ham undan qimmat. Narxi ham qimmat. Narxi akalar $32,000 mana baraka bo'ldi. Xudo xolasa mashinani mana udari ketdi. Akalarning yuragi juda to'g'ri ekan. Hozir Blatnoy moykaga berishar ekan. Namanganda Almashira tepasida Blatnoy moykaga berib, detailing abdushi yudradigan bo'lishdi va kamiga disk zakaz qilishdi. Yo'lda kelyapti. Hyundai Porter $850 titaniy saka diskas kelyapti. Uni o'rnatiladigan bo'ldi. Tonirovkaga to'lov bo'ldi. Mana bu yerga so'q zashli urildi. Tonirovkani ko'chirib tashlab, oldini mana bu yer bronye plyonka qiladigan bo'ldilar. Va zalotoy chiroyli nomer taqar ekan. Xudo xolasa, azizlar, mana buni mashina desa bo'ladi. Hisobda Malibu Premierni orqasi kesilgani, Hyundai Santa Fe'ni yoki Kia Sorentoni orqasi kesilgan 2 tonna yuk va o'shalarning komforti va xavfsizligi. Mana buni mashina desa bo'ladi. Bilaman, universal avtomobilda uzunga o'xshagan shunaqa mashina haqiqiy kasallari yig'ilgan. Mana haqiqiy shaydosiga mashina sotilib o'z egasini topdi, xudo xolasa. Mashina sizga yoqdimi, yoqqan bo'lsa like bilan kommentarlarni olov bilan portlataylik. Mashina haqiqatda go'zal. Bunaqa go'zal va eksklyuziv yuk mashinalar faqat universal avtomobilda. Shuning uchun obuna bo'lishni unutmang, kuzatishni davom eting.